Aziz muxlislar, sizlar intimaq teletorqunlari orqali Munavvar kun dasturini tomosha qilyapsiz va bizga endigina qo'shilgan muxlislar uchun yana bir bor assalomu alaykum deb qolamiz. Har bir maskanda yashovchi xalqning o'z shevasi bo'ladi. Hatto yonma-yon joylashgan qishloq aholisining talaffuzida farqlar bo'lishi mumkin. Ammo matbuot va nashrda har qanday sheva va lahjalarni chetlab o'tib, adabiy so'z bilan muloqot qilishimiz zarur va shart. So'nggi paytlarda ko'cha-ko'yda, tadbirlarda beixtiyor shunday so'zlarni qo'llanyapmizki, na bu o'zbek adabiy tilida bor, na bir shevada. Munavvar kunning bugungi mavzusi tilga e'tibor, elga e'tibor deb nomlanadi. Demak, studiyamiz mehmonlari bilan tanishamiz. Tajribali jurnalistlar hozirda Bobur nomli O'sh O'zbek Davlat Akademik teatrining truppa boshlig'i Qirg'iziston yozuvchilar va jurnalistlar uyushmasining a'zosi Erkinboy aka Boynazarov hamda ko'p yillik tajribaga ega jurnalist Lutfullo aka Rahmonovlar bo'ladilar. Studiyamizga xush kelibsizlar. Rahmat. Adabiy o'zbek tili asosan o'shlik o'zbeklar tiliga yaqin va biz o'z ona tilimizni to'g'ri talaffuz qilishda hech bir qiyinchiliklarga duch kelmaymiz. Va biz o'shliklar bunda qancha faxrlansak oz desam sizlar nima deysizlar? Aka, siz boshlasangiz suhbatni. Til masalasida gap ketganda hozir bejiz aytmadingiz, tilga e'tibor, elga e'tibor deb juda chiroyli to'g'ri aytilgan. Lekin bir narsaga maqlish mumkinki, misol dunyoda hech qaysi bir til kamsitilmaganda, har bir xalqni o'zini tili, o'zini milliy boyligi, bitmas tuganmas boyligi bo'lib hisoblanadi. Jumladan shu o'zbek tili ham, qirg'iz tili ham har bir tilni o'zini go'zalligi, nafsligi, qadriyati, qimmati o'sha darajada bo'ladi. Shu o'rinda men Chingiz Aytmatovni, atoqli yozuvchimizni bitta so'zini, shu til masalasida aytgan so'zini esladim. Hozir aytganimizda, agar biz o'z tilimizni sofligini uchun, boyishi uchun jon kuydirsak, farzandlik burchimizni bajargan bo'lamiz deb aytdi. Endi sheva masalasiga kelganimizda, darhaqiqat hozir aytganingizdek, mana bu qishloq bilan narigi qishloqning o'rtasida ham ba'zi bir o'zgarishlar, aniqroq bir shevalar paydo bo'lib qoladi. Lekin o'sha shevalarni paydo bo'lishi yoki o'shlarni davom etishi bu mana bu adabiy tilga bu nimasini kirib kelishiga shu yo'l qo'yilmasligi kerak. Adabiy til o'sha burungi shu agar Alisher Navoiy buni o'zbek tiliga asos solgan bo'lsa, ana shu yerda juda asosligi bir boy til ekanligi shu isbotlab, dalillab shuni foydavorini qurib ketgan bo'lsa, uni hozirgi keyingi paytdagi shevalar orqali bu boyishiga shu yo'l qo'yib bo'lmaydi. Shevalardan saqlangan holda haligi adabiy til rivojlantirilishi lozim deb hisoblayman. Shevalar bilan biz balki boyitishimizga putur yetkazib qo'yishimiz. Putur yetkazib qo'yishimiz mumkin. Lutfullo aka, sizda? Albatta, men Erkin akamning so'ziga qo'shilgan holda suhbatimizda Alisher Hazrat Alisher Navoiyni mana bu baytlar bilan boshlamoqchiman so'zni. Navoiy hazratlari aytgan ekan, bir ul kim chu so'zdundir inson sharif. Chu hayvonga so'z yo'qdir, uldir kasif. Ko'ngil durji ichra guhar so'zdirur. Bashar gulshanida samar so'zdirur. Dar haqiqat so'z bilan o'sha juda ko'p muammolar hal qilingan. So'z bilan hattoki shifokor davolay oladi degan so'zlar bor. Men ham albatta mana bu savolingizga javob tariqasida aytmoqchimanki, birgina O'sh viloyatining o'zida bir qancha shevalar, lahjalar mavjud. Lekin har qanday holatda ham o'sha matbuotda, televiziyada, radioda, gazetada meni nazarimda adabiy til me'yorlariga rioya qilish kerak. O'sha shevalarga xos, lahjalarga xos so'zlarni ishlatmasdan shu televiziya yoki bo'lmasa gazeta bo'ladimi, bu bizga oyna bo'lish kerak degan fikrdaman. Demak, biz o'sha bizni O'sh lahjasidan olingan adabiy tilimizda biz qancha faxrlansak oz degan so'zga sizlar qo'shilasizlar. Albatta. To'g'rimi? Bu yerda shuni ham aytib o'tish kerakki, biz bu yerda tilshunos emasmiz, tilshunoslik bo'yicha chuqur olim darajasida emasmiz, lekin biz shuni aytmoqchimizki, har qanday holatda ham adabiy til me'yorlariga rioya qilish kerak. Bugungi hozirgi zamon o'zbek adabiy tili Qarluq Qipchoq lahjasiga asoslangan deyiladi.
bizning o'sh muzofotida ham juda ko'p shevaga xos so'zlar bor. O'shlarni ham oqilona va to'g'ri foydalanish kerak. Ayrim jihatlardan buni biz ifoda etsak, boshqa joylardagilar tushunmay qolishi ham mumkin. Masalan, qaysi so'zlardir? Masalan, bizda bunday so'zlar juda ko'p. Bu o'zbek filologiyasida kam tadqiq qilingan nazarimda. Masalan, bizda jichcha so'zi bor, jiji so'zi bor. Yoki umumasam yana hakazo buni davom ettirish mumkin. Yaxshi. Endi masalan, tilimizga asos solinayotganda boshqa bir shahar yoki viloyat lahjasi tanlab olinganda biz o'sha o'shliklar ham hozir bu suhbatda o'sha tanlab olingan adabiy til deb tanlab olingan nimada qabul qilardi deb qabul qilardi, to'g'rimi? Bu demak biz qancha farqlansak oz deganim shu yerdan ham kelib chiqyapti. Endi yuqorida ta'kidlangandek, umuman o'zbek tili lug'atida yoki o'sh lahjasida bo'lmagan so'zlar paydo bo'la boshladi. Masalan, kelastim deydi yoki ketastim deb yoshlarimiz ko'proq gapiradi. Borardim deydi. Yo'qsa bormardim. Murojaat qildim degan so'zni o'rniga qayrildim degan so'zlar paydo bo'lib qoldi-da. Til nima uchun buzilmoqda? Bunga nima sabab bo'lmoqda? Mening nazarimda o'zbek tili leksikasini bir me'yorda saqlash uchun avvalo oiladan boshlash kerak. Bolaning go'dakligida yo'q unga nanna deb emas, non bu mana bu non, mana bu qand, mana bu qaqqa emas deb so'zni fonetikada ishlatsa, tovushlarda to'g'ri talaffuz qilishdi. Hatto shu oiladan boshlasak va qolaversa keyingi bosqichlarda maktabda va oliy ta'lim dargohlarida o'sha adabiy til me'yorlariga bir maromda o'rgatib borish lozim deb hisoblayman. Sizda to'liqlovlar bormi? Masalan, bular hozir to'g'ri gapirib naqildi. Shu nima deydi? Hamma narsani yoshlikdan yosh bitta bir niholda ekib, undan yaxshi hosil olish oladigan bo'lsang ham, demak, uni yoshligidan tarbiyalash kerak deydi. Bu albatta to'g'ri nimasi jarayon. Endi siz hozir shu lahzada qayerdan kelib chiqyapti deganingizni nima qilamanda? Agar matbuot, vaqtli matbuot bo'lsin, radio, televideniya o'sha adabiy normalarga til normalariga, shu qabul qilingan me'yorlarga amal qilib, o'sha jarayonni shu chiroyli to'laqonli qilib, sofligi uchun agar xizmat qilinsa, o'sha begona so'zlar el o'rtasiga tarqamaydi. Demak, o'zimiz ko'proq jon seraylik qilinsa, shu tilni sofligini saqlab qolish uchun har bir xalq o'zi bu borada ish olib borishi kerak. Mening nazarimda bizni O'sh viloyatida til adabiyot mutaxassislari yetarli, yaxshi mutaxassislar ko'p deb o'ylayman. Faqatgina o'sha maktablarda ta'lim berishda til va adabiyotni o'qitishda e'tibor ko'proq qaratilish lozim deb hisoblayman. Balkim o'qituvchilar o'zlarida ham balkim kamchilik bo'lib, o'qituvchilar o'zlari ham noto'g'ri talaffuz bilan dars o'tib qo'ysa, ko'p holatlarda ongiga shu narsa singib qoladi. Ko'p holatlarda o'sha tegishli oliy o'quvlarni sirtdan bitirib yoki o'sh kasbiga sidqidildan yondashmasdan qolgan holatlar ham yo'q emas. Buni biz ochiq e'tirof etishimiz kerak. Lekin o'sh shahrida, nafaqat o'sh shahrida, olis Botken viloyatida, balki Jalolobod viloyatlarida men o'ylaymanki, kuchli, yaxshi mutaxassislarimiz bor va ulardan ham men umid qilamanki, kelajak avlodning tarbiyasida o'sha tilga e'tiborni qaratsa, maqsadga muvofiq bo'lardi. Mana shakatda shu o'rinda men bitta misolni keltirib qo'ymoqchiman. Misol uchun bir adabiy o'sha material yozildi deylik. Masalan, bir drama yozildi, pyesa yozilib, kimdir uni o'shaligi pechatlaydi. Shuni teatrga olib kelib qo'yadi, aktyorlar, artistlar buni ijro qilib, erga tortiq qiladi. Agar shu yerda dramaturg yo'l qo'ygan xatosi e'tiborga olinmasdan, bu yerdagi ishlash jarayonida ham o'sha tuzatilmasdan ashinda ketib, keyin tomoshabinga yetib boradigan bo'lsa, demak, shunga o'sha nima orqali, asar orqali ham salbiy ta'sir ko'rsatib qoldik. Demak, adabiy asar o'zi shunaqangi nimalardan sof bo'lishi kerak deb o'ylayman. Yaxshi. Endi sizlar kasbingiz jurnalist bo'lgani uchun turli tuman kasb egalari bilan uchrashgansizlar, ko'p odamlar bilan, hunarmandlar bilan muloqotda bo'lgansizlar. Eslay olasizlarmi, qaysi kasb yoki hunar egasi sizlarda ko'proq taassurot uyg'otgan? Erkak, siz bo'lsa berasizmi? Endi albatta bu yerda birinchi navbatda biz
maktab o'qituvchilarini, hurmatli shu ustozlarni beda ko'rsatsak bo'ladi. Lekin ulardan tashqari ham men misol ko'proq shu fan olimlari bilan, shu hali bir ziyolilar bilan gaplashib o'qiganimda ular tilga e'tibor berayotganligiga guvoh bo'lib qolaman. Endi chekka joylarda, o'sha yerda shaligi adabiy muhit jarayoni pastroq bo'lgan joylarda shu ko'zga tashlanib qoladi-da, o'sha adabiy tilda borib biz gaplashib qoladigan bo'lsak, ular aytadi, bizga sodda shu gapiraver, adabiy tilda gapirib nima qilasan degandek bo'lib qoladi. Endi ko'pchilik bedaligi kasbing shu bo'lgandan keyin hali to'g'ri adabiy tilga ko'proq biz hali shug'ullanganimiz uchun shunday bo'lib qoladi. Demak, bu yerda men xulosa qilishim mumkin, shu o'qituvchilar yoshlarga ta'lim berayotganlar ko'proq bu til masalasiga e'tibor beradi va shu narsadagi hali ziyoli nimalarimiz, yurtdoshlarimiz ko'proq e'tibor berishadi. Demak, siz o'sha ziyoli umuman o'qituvchilar bilan bo'lgan uchrashuvlar ko'proq sizga ta'sir qoldiradi. Bitularga sizda-chi? Balkim Shakirbek, albatta 35 yil davomida men jurnalistika sohasida shu kamtarona bir harakat qilib shu yurdim. Juda ko'p insonlar bilan uchrashdik. Bundan bir mamnunman. Men shu esda qolgani Sovet O'zbekistoni gazetasining muxbiri bo'lgan edi. Bu kishi piyoda sobiq Sovet ittifoqini piyoda aylanib chiqqan va bu kishi bilan bo'lgan suhbat meni hanuz xotiramda. Qolaversa, xalq hunarmandlari bilan bo'lgan muloqotlar, intervyularda men ulardan juda ko'p tilimizga xos bo'lgan juda ko'p so'zlarimiz boyligini men uchraganmanda. Masalan, misgardi, zargardi yoki bo'lmasam oddiy etik do'zdi o'ziga xos asbob uskunalarining nomlari bugun kunda iste'moldan chiqib ketyapti. Shu so'zlarda sandon, masandon biz ishlatmaymiz hozir. O'shaqa so'zlar hozirgacha xalqimizning xazinasida xalq hunarmandlari ishlarida saqlanib turibdi-da. Shulardan men ta'sirlanganman albatta. Hayratlanganman-da. Sandon degan so'z, dupiya degan so'zlar, dupiya so'zlari bor. So'zlar bor. Masalan, rezgi deydi yoki bo'lmasam tustak, pinset deb ishlatyapmiz hozir biz. Ruschasini ishlatamiz. Aslida o'zbek tilida pinsetni tustak deyiladi. Tustak so'zi bor. Bunday so'zlar ko'p. Bitta misolda aytib bersam, men o'zimizda sodir bo'lgan narsa, shu ikkinchi qizimga buvam rahmatli aytgan ekanda, o'chog'da oldida otash kurak turibdi, shuni olib kel desa, xo'p deb nariyaqqa borib olib, onasidan so'raganda, otash kurak degani nima degani? Keyinki kun uzun kusachka demaysizlarmi deganda. Hokandoz degan so'zlarni ham bizga tushunishmaydi. Hokandoz albatta. Nimada? Olov kurak deymizmi? Olov kurak deb turib, pechkaga solinadiganini aytamiz. Buni ham turlari bor, turlarini oladigan, turlarga bo'linadi. Men bekorga kasb hunarlar haqida gapirish so'z ochmadim. Hozir bizni bir muxbirlarimiz maqsad do'stlar haqida lavha tayyorlagan ekan. Birgalar shu lavhani tomosha qilsak. Marhamat. Abdulla Madrahimov oliy o'quv yurtida ta'lim olmagan, ayrimlar kabi obro' e'tibor ortidan quvish haqida o'ylamagan. Sababi unda bularga yetish uchun yoshligidan shug'ullangan tikuvchilik hunari bor. Shu hunari ortidan 50 yildan beri peshona teri bilan mehnat qilib, oyoq kiyimlarining turi bo'lgan massini tikadi. Ayni damda otasidan qolgan ustaxonada ishlaydi. Maktabdan kelib otamga kishini bo'lsa ham yordam beradimi shunda? Men shu yerda yoshligimdan o'zi suysam kerak-da o'ylayman. Bo'lmasa bir balani olib kelib o'tirsangiz o'tirib aytmaydi. Men bilmayman, shu ishga to'lagancha men shekilda sapojnik bo'lishga. Men charchabam bu ishdan. Qahramonimiz ishlagan ustaxonada o'zi bilan birga 4 kishi mehnat qiladi. Ular mahsining turli xillarini tikishadi. Materiallar ham narxiga yarasha tanlanadi. U yerda 2 yoshdan 80 yoshgacha bo'lganlar uchun tikilgan oyoq kiyimlarni uchratish mumkin. Tikuvchilarning so'zlariga ko'ra, avvallari mazkur oyoq kiyimlardan asosan yosh kattalar olishgan. Hozirgi vaqtda esa yosh farqiga qaramay sotib olishmoqda. Namoz o'qiganga, uyda kiyganga, ayollarga, erkaklarga bunday yengil maslarimiz bor, bular arzon turadi, lekin qo'rqib bu ham. Putga yaxshi. Iskustiniy vafiya qilamiz biz. Bu uyga baldarga dagi kichinalarimiz bor, kichik razmerlarimiz. Bu bar uyga kiyganga udobni. Baldarga qishda jilu bo'ladi. O'rib o'yt.
Bozorlarda sotiluvchi mahsulotlarning ko'pchiligini Abdulla Madrahimov boshlagan tikuvchilar tikadi. Narxi esa mavsumga yarasha qo'yiladi. Qish oylarida bir mahsulotning o'rtacha narxi 400 so'mdan 6000 so'mgacha bo'ladi. Gelinim aldım. Эми азырда өзүмө келип, масы галошун алдым. Мага жагат ушул тиккендери башкалар. Анан быйыл неберелерим чоңоюп, неберелерим садикке барып калды. Мынтип мал териден алып атам. Жагат. Мехнат кылышка өрөнгөн Абдулла Мадрахимов азыркы вакта нафака жашыда. Лекин жаштар менен бирге мазкур хунардын жаңы турларын жаратыш үчүн мехнат кылып келеди. Aziz muhlislar, eslatib o'tamiz, sizlar Munavvar kun dasturini tomosha qilyapsiz. Bugun esa biz til haqida suhbatlashmoqdamiz. Studiyamiz mehmonlari esa Erkinboy aka Boynazarov hamda Lutfullo aka Rahmonovlar bo'ladi. Mana biz yuqorida aytib o'tdik va maqsadozlar haqida lavhani tomosha qildik. Bu kasb o'lmas hunar egalari ekan. Hech qachon bu odamlar maqs kiyishni to'xtatib qo'ymaydi-da. Bu davom etib ketaveradigan. Lekin yoshlarning yo'qligi bu albatta bizga yaxshi ko'rinmasmi? Yoshlar ko'payish kelsizlarmi deysizlar? Albatta, har bir hunarni ham men o'zim otamdan qoldi desa, bolalariga o'tkazib, bitta bir nimasi borki, bir donishmandan biri aytgan ekan, o'zini hunarini shogirdiga o'rgatib ketmaganlar juda katta gunoh ishga qo'l uribdi deb qo'yadi-da. Bu o'rinda Navoiy hazratlarining bir so'zi bor. Hunarni asrabon net kundir oxir saqlab tuproqqa ham olib ketgundirgan bir bayti bor, men yodimga ko'tarib qopti. O'sha o'rinda bugungi xalq hunarmandlarimiz o'sha qadimiy xalq hunarmandlarini avloddan avlodga o'tkazsa, o'sha xalq iborasini aytadigan terminlar til boyligi ham bunda boysa kerak albatta. Xalq hunarmandchiligi bilan birgalikda ish o'rinlari, yangi ish o'rinlari barpo bo'lgan bo'lar edi. To'g'rimi? Albatta. Endi yana so'z mavzusiga o'tsak, adabiy so'zlarning buzilib talaffuz qilinishi kelajakda tilga qanday ta'sir ko'rsatadi? Masalan, boya aytib o'tganimizdek, tilni buzgan radio eshitirishingiz deysiz, yo'qsa teleko'rsatuv bo'lsin, yoki bir badiiy adabiyotlar chiqsin. Ilgari bir kitobni yozib, nashriyotdan chiqarish uchun shu ma'lum bir haliga bosqichlardan bosib o'tar edi. Mutaxassislar buni tekshirib, shunday qilib, undan keyingina kitob nashrdan chiqarilar edi. Hozir istagan odam yozib, istagan nashriyotni haligini chiqarib qo'yibdi. Shu yerda chiqqan ko'p kitoblarni ko'rsak, haliglarning kitobligiga ham afsuslanib ketasiz. Tahrirsiz. Lekin tahrirsiz bosilgan, mutaxassislarning qo'lidan o'tmagan adabiyotchilar haligi bir jindi haligi e'tibor berib to'g'rilab qo'ymagan. Lekin o'sha kitob holida o'quvchini qo'liga borib tushgandan keyin xuddi shunday edi. Ha, demak bu kitob chiqqan, demak bunda to'g'ri yozilgan deb o'ylaydi-da, shu orqali bora-bora shu biz sof haligi adabiy tildan biz chetlashib, o'sha yot boshqa so'zlar kirib qolganligi adabiy muhitiga duch kelib qolishimiz mumkin. Buni hozirdan bilib turib shu o'rinda katta yoki kichik har bir shu haligi kim bo'lishidan qat'iy nazar tilda sofligini saqlab qolish uchun ayniqsa shu matbuot masalasida ommaviy axborot vositalari orqali bu borada shu chiroyli ishlar olib borilishi kerak. Sizda qo'shimcha bormi? Ha, albatta, juda ham to'g'ri fikr bildirdingiz. Bu borada adabiyot o'qituvchilari oilada ana shu holatga juda ham e'tibor berish kerak. Agar televideniya, radioda yoki matbuot nashrlarida, kitoblarda ana shunday adabiy til me'yorlariga rioya qilinmasa, unda butun bir xalq bir-birlarini tushunmay holatga kelish ham mumkin. Masalan, bizdagi shevaga xos so'z bo'lgan so'z bizni efir orqali ko'p aytilsa, buni boshqa bir viloyatdagi, boshqa bir mintaqadagi inson eshitsa, uni ma'nosini tushunmay qolishi mumkin. Bu borada bir qiziq so'z bor. Xorazmda Xorazm shevasiga xos so'z ekan. Ular o'rani ustunda o'ra deydilar ekan. Mehmon boribdi-yu, kechasi bir yerga chiqmoqchi bo'lsa, mehmon o'ra bor, ehtiyot bo'ling deb so'zda aytibdi. Mehmon o'ra bor shekilli, bu Farg'ona vodiysida biz o'ra deb chuqurda aytamiz. Bu kishi ketyapti, boshini ustunga o'radi. U Xorazm shevasida, demakki, o'rani ustun deb aytar ekan.
Demek ki tildi büzülüşü, adabi til meyorlarga rioya qilinmasligi ana shunday holatlarga ham olib kelishi mumkin. Masalan bizda chelakni paqir deymiz. Ha, ba'zi bir adabiyotlarda paqir deb ham kelgan yillari bor-da. Paqir deb aytishimiz to'g'rimi yoki albatta chelak deyishimiz kerak? Menimcha bu yerda o'shalik ikkalasi ham teng qo'llanib kelgan paytlar ham bor albatta. Buni men mana bunisi to'g'ri yoki mana bu deb men ayta olmayman ochig'i. Buni balki mutaxassis. Adabiy til me'yorlarida chelak deb ko'proq ishlatiladi. Lekin Farg'ona vodiysida, Farg'ona muzofotida biz ko'proq paqir deb aytganmiz, bizga biz yaqin tuyuladi. Shuning uchun ham paqir deb aytsa ham bo'lavermikin degan ishtiboh bizda tug'ilib qoladi. Lekin adabiy til me'yorlariga ko'ra ko'p kitoblarda chelak deb yozilgan. Demak, biz chelak deb foydalanganimiz ma'qul. Adabiy tilga yaqinroq chelak bo'lsa kerak. Xo'p. Endi masalan o'shlik qiziqchi Shuhrat Azimov xandalarga qanday fikr bildira olasizlar? Yumorda o'sha biz aytayotgan so'zlarni yoki jargon so'zlar deymiz, shularni qo'llansa bo'ladimi odamlarni kuldirish uchun? Bu borada meni fikrim bor. Shuhratbek Azimov yaxshi satira sohasida ijod qilayotgan ijodkorlarimizdan biri. Bu borada Shuhratbekka o'xshagan san'atkorlarimiz ham elni tarbiyalab bir til me'yorlariga olib kelishga xizmat qilsa bo'ladi. Qanday qilib? O'sha yengil yumori bilan, satiralari bilan, hajvi bilan tilingni o'ngla, to'g'ri so'zla deydigan yumorlarni topsa, bu foydadan xoli bo'lmas edi. Shunday emasmi? Ko'pincha o'zingiz mana yumorlar yozib turasiz ancha-muncha. Ha, albatta. O'shaligi bir gaysada bergandim, shu bo'yicha til masalasi bo'yicha bir yumor yozib gaysada bergan edim. Shunda tilimizni sofligini saqlaylik. Davayti bundan keyin to'lka mana bu tilda gapiramiz deb turib shunday qilgan edik. Endi haligi qosh qo'yaman deb ko'z chiqarib qo'yish bo'lmaydi. Lekin hajivchilar o'shunaqangi hozir Lutfullo aytganidek to'g'ri so'zni aytirish uchun har xil yo'ldan foydalanib turib shuni o'sha tomonini bir yengil kulgi bilan olib chiqib bo'lsa bu foydadan xoli bo'lmaydi. Yaxshi. Kenglar bo'lmasa navbatni yumor sahifasiga belalikda o'shlik qiziqchi Shuhrat Azimov xandalaridan bahra olaylik. Marhamat. Voy mama! Ko'ndu. Yaqa ke qizim. Ko'r. Aynanib ketay qizim. Asar qizim. Nima deysiz o'yinchi? Jonim qizim. Endi mana sen ham bo'yinga yetib bo'lding. Sovchilar kelyapti. Bittasiga bo'pti ham deyapti. Ettinni xudo xolasa bitta katta kamazda olib ketishadi eplab-seplab. Endi bolam ozgina mana shu eri xotinni o'rtasida bo'ladigan voqealar to'g'risida gaplashmasak aynan ey bolam. Mana endi farzand ko'rasan, ering bo'ladi. Shu eri xotin to'ydan keyin kimildi farzand shular to'g'risida gaplashmasak bolam. Mayli. Nimalar haqida bilmoqchisiz oyijon? Aziz do'stlar, bugun sizlar uchun O'zbekistonda, Qirg'izistonda, Tojikistonda, Turkmanistonda hamma tomonda xizmat ko'rsatgan shoir, g'azal, g'azalvich tutuvga tashrif buyurgan. Hozir undan bitta g'azal eshitamiz. Kir yuvadigan tog'ora, to'yimga keldi nog'ora. Qarzdor odam qarzini qaytarib bera olmasa, tomog'idan bo'g'ola. Xamirdan bo'ladi zuvola. Uyimizni o'rtasida duola. Qo'shnimizni er yo'q, u xotinga juda ham uvola. Qopyani qarang. Avtobusni eshigi bor, og'iz tishni teshigi bor, kostyum shimni cho'ntagi bor, semirib ketsang bo'ladi tor. Tog'
qishloqlarda bo'ladi g'or, yomon xotinni qo'y var. Eshigimizni oldi bozor, shimimni cho'ntagida pul bor. Olma pishadi bog'da, asalari uchadi tog'da, galishdi turar tomoqda, galishdi turar tomoqda, katabimni uyi Qashqar qishloqda. Rostanam. Men she'r yozdim, ertalab she'rimni ta'mini bilasiz, yalab. Agar she'rim yoqmasa, tosh otasiz bizga qarab ko'rsatib berish kerak edi odam she'r o'qiyotganda. Go'zal qizlar yoqadi, ular menga boqadi, yosh bolani burnoqadi, shipirgini tomda, shipirni tomga qoqadi. Boshqa to'qib beraman shu. Go'zal qizlar yoqadi, ular menga boqadi, yosh bolani burnoqadi, shipirni tomga qoqadi. Sherimni demang bachkani. Bo'yim ham uzundur demang takani. Yana yozmoqchi bo'lsam bir vagon doston, bu biz uchun juda ham oson. Mana qisqa kulishib oldik, xandalardan bahra oldik. Endi yana asosiy mavzuga o'tsak, albatta tilchilar tomonidan har bir aytilayotgan matbuotda chiqayotgan so'zlar, televideniya va radio orqali namoyish etilayotgan aytilayotgan so'zlar tilchilar tomonidan, filologlar tomonidan tanqidga uchraydi-da. Sizlar mana el ichida ko'p yurgan odamsizlar. Qaysi bir matbuotlar, umuman nomini aytmaylik-ku, umuman qaysi matbuotlarga ko'proq bir tanqidlar uchramoqda? Sizlarga kimlar aytyapti? Masalan, men o'zimdan bir keltirib o'tay, shu tahririyatda ishlab yurgan paytimda har bir chiqqan gazetani sahifasida endi e'tibor berasan, xato qilmaslikka harakat qilasan. Lekin ba'zan qo'ng'iroqlar bo'lib qolar edi. Gazetangizda mana bu nimada maqolani mana bu yerida xato chiqib qopti. Shu yerda agar jumlani manday qilib, mana bu so'zni mana bu nima ishlasangiz, shunda juda to'g'ri bo'lar edi degan gaplarda ham aytishardi. Albatta bu haliga kuchli o'qituvchilar, shu adabiyotchilar qo'ng'iroq qilar edi. O'sha gazetaning sahifasini ochib ko'rib, o'shunday qilib ko'rib, necha marotaba shaxsan men o'zim ham haligi buni shohidi bo'lganmanda, albatta agar o'sha so'zni o'rniga qo'ysam, haligi maqola o'sha to'g'ri bo'lar ekan dedim. O'sha paytlari men o'zimizni xatoyimizni olganman. Bu narsa, bunday narsalar ko'proq agar xafa bo'lmaydigan bo'lsangiz, endi albatta 10 yil, 15 yil, 20 yil ishlab turib shu deyilgan gazetada, yo televideniyada, yo radioda o'zimiz bexosdan bilmagan holda ham xato ketib qo'yish, ketkazib qo'yishimiz mumkin. Tabiiy holat. Agar siz xafa bo'lmasangiz, intimoq radiosida ham ko'pincha intimoq televideniyasida ham yosh jurnalistlarimiz tomonidan ba'zi bir so'zlar noto'g'ri talaffuzda chiqib ketayotganda, yo'masa mana bu o'zbek tiliga o'girilganda shu xato chiqib qolayotgan so'zlar bo'lib qolyapti. O'sha buni aniq misol tariqasida ayting degan deb qoladigan bo'lsangiz, misol ishxona va korxonalarni atalishi, ishxona va korxonalarni atalishlari to'g'risida ham bir ikki marotaba nimadan televideniya orqali eshitib nima qilib qolganim yo'q. Men o'zimcha aytaman, yo'q, bu ishxonani agar asl nimasi mendek bo'lishi kerak edi deb qo'yaman. Bu yerda noto'g'ri talab nimani o'qilganligini guvohi bo'lib qolaman. Undan keyin o'sha korxonani o'sha rahbar lavozimlarida ishlayotganlarini ham, misol uchun direktor bo'lishi mumkin, boshliq bo'lishi mumkin, yetakchi mutaxassis bo'lishi mumkin, bo'lim boshlig'i, bo'lim mudiri bo'lishi mumkin. O'shunaqa so'zlarda ham o'sha to'g'ri rahbar deb ishlatilsa, o'shunda menimcha to'g'ri bo'ladi deyman. Sizda qo'shimcha bormi? Albatta, Erkin akam, yaxshi bir narsa haqida siz savol berdingiz. Bu narsa nafaqat Intimoq televideniye kompaniyasida, boshqa matbuot nashrlarda ham uchraydi. O'sha joy nomlarini yoki bo'lmasam idoralar, korxonalarning nomlarini, ba'zi bir ministerliklarning idoralarining nomlarini to'liq va to'g'ri ayta bilmaslik holatlari uchraydi bu.
Bizda bir o'sha hamdo'stlik mamlakatlari mustaqillikka erisha boshlagach o'z ona tillariga nima berilgandan keyin, maqom berilgandan keyin so'zlar yangilana boshlandi. Masalan, O'zbekistonda o'zbek tiliga yangicha so'zlar kiritildi. Oblast so'zining o'rniga viloyat, rayon so'zining o'rniga tuman, nohiya degan so'zlar kiritildi. Bularga o'tayotganda sizlar qanday bir nima bo'ldingiz? Shu so'zlarni qo'llansak bo'laradimi? Bu borada men o'sha davrda o'z sadosiga ishlayotgan payt edi. O'zbekiston atamalar qo'mitasi juda ko'p so'zlarni o'sha o'zbekchalashtirish nimasida ketdi-da, lekin bu biroq to'g'ri emasligi keyin amalda isbot qilindi. Bir til boshqa tillardan kelgan so'zlar hisobiga boyiydi. O'shanda til boyishi o'shundan bo'ladi. Albatta, bu so'z bizni tilimizga yaqin emas ekan deb hammasini chiqaraversa ham, unda tilni bo'yoqlari, o'ziga xos boyligi qolmaydi. Shu o'rinda bizda viloyat, oblast so'zlarini ishlatish yoki rayon, tuman so'zlarini ishlatish bu maqsadga muvofiq bo'lar edi. Biz O'z sadosi gazetasi o'sha davrlarda tuman so'zini ko'proq qo'lladik va hozirgacha ham tuman deb, rayonda ham ishlatiladi va to'g'ri deb bugungi kunda amalda isbot etildi. Sizlar mana hozirgi paytda shu bizni teatrimizda faoliyat ko'rsatyapsizlar, shu yerda ishlayapsizlar. Bevosita til bilan bog'liq bo'lgan drama teatrimizda nima yangiliklar bo'lyapti? Men avvalo quvonch bilan aytamanki, yaqinda teatrimizning ijodiy jamoasi Barsbek degan spektakl tayyorlagan edi. Bu atoqli dramaturgimiz Sulton Akimovich Rayevning qalamiga mansub. Ana shu asarimiz Turkiyaning Tukonya shahrida bo'ladigan xalqaro festivalga yo'llanma oldi. Bu quvonchli xabarni bir tomoshabinlarga yetkazib qo'yish zarur deb hisoblayman. Undan tashqari keyingi oyning 9-fevral kuni buyuk bobokalonimiz Alisher Navoiy tavalludiga 575 yil to'ladi. Xuddi shu sanaga bag'ishlab biz Navoiy gulshani deb nomlangan bir adabiy musiqiy kompozitsiyani tayyorlash jarayonidamiz. Buni Lutfulla ssenariysini yozib nima qildi, shuni tayyorlaydigan nimalar shu tayyorlab ish jarayoni boshlandi. Tomoshabinlarimizni Alloh buyursa shu 9-fevral kuni Navoiyni 575 yilligi munosabati bilan o'tadigan tadbirimizga taklif qilamiz. Yaxshi. Navoiy bobokalonimiz Mir Alisher Navoiy hazratlarining tavallud kunidan 5 kun o'tib, Zahiriddin Muhammad Bobur tavalludi ham kelyapti. Bunga ikkalasini birlashtirdinglarmi yoki boshqa? Buni rahbarlar o'zlari o'ylab ikkalasini bundan avvalgi yillari an'anaviy tarzda ikkalasi bir qo'shilib o'tkazib kelinayotgan ekan, lekin bu yil bizi teatrimizni rahbari alohida qilib o'tkazish tashabbusini o'rtaga tashadi. Shuning uchun 9-fevral kuni Navoiyda esdaligi o'rnatilgan shu haykaliga ostiga gulchambarlarni qo'yib, keyin Bobur teatrida shunga atalgan tadbirni o'tkazsak, keyin 14-fevral kuni Zahiriddin Muhammad Boburni tavallud kunini alohida nishonlash bo'yicha teatr ma'muriyati kelishilgan. Demak, bizni hamshaharlarimiz uchun yaxshi madaniy dam olish uchun bir qulay shart-sharoit yaratilibdi. Ikki kun maza qilib dam olsa bo'ladi. Faqat teatrga kelsagina bo'ldi. Albatta, taklif qilamiz. Lutfulla, siz bilasiz barcha. Albatta, buyuk siymolarni tavallud kunlarini nishonlash bir an'anaga aylanib qolgan. Men yodimda 2010 yildan keyin ham o'shunday bir murakkab bir sharoitda ham teatrining avvalgi direktori kelinglar shuni bir tadbirda o'tkazaylik degan tashabbus ko'rsatdi. Albatta, bu hattoki 1941 yilda ham Navoiyning 500 yilligi butun jahon miqyosida yubiley tantanalarini o'tkazish bo'yicha tadbirlar ishlab chiqilgan va o'sha paytdagi sobiq Sovet ittifoqining rahbari Iosif Vissarionovich Stalin bu maxsus qaror chiqarib, Navoiyning yubileyini o'tkazish bo'yicha tadbirlar ishlab chiqilgan. Va bu ham an'ana davom etib kelyapti. Biz so'zsiz davom ettiramiz buni.
Bizim telekompaniyamız öz cismiga, nomiga mos bo'lgani uchun intimoq televideniyasi bu xalqlar do'stligi, ahillikni birlashtiruvchi, jipslashtiruvchi televideniya bo'lgandan keyin so'nggi so'z o'rnida bizning Qirg'izistonimizni gullab yashnash uchun xalqlar do'stligini yana ham yaxshilash uchun nima ishlar qilishimiz kerak? Umuman bizni tomosha qilayotgan bir tomoshabinlarga bugungi kunning mavzusi asosiy mavzudan kelib chiqib o'zingizlar bir tilak maqsadlaringiz bo'lsa aytib o'tsangizlar. Men shu teleradio kompaniya tashkil qilinganini eshitganimda yo'q, juda suyunganman. Bu hozir siz aytib o'tganingizdek, shu yillarda shu ahillikda, inoqlikda yashashi uchun har bir shu bir olib borilayotgan ko'rsatuvlari, eshitirishlari elga yetib borayotganidan, shu yillarda shu birlashtirish uchun qilayotgan yo'ldagi shu jurnalistlarni, shu yerda jon kuydirayotgan butun texnik xodimlarni ham shu mas'uliyatli ishlarida men ko'pdan ko'p omad tilayman. Doim ijodiy muvaffaqiyatlar yor bo'lsin. Sizlarni qilayotgan ishinglar bu juda xayrli ish va zarur bo'lgan ishlardan biri deb hisoblayman. Doim omad yor bo'lsin sizlarga. Intimoq bor joyda, ittifoqlik bor joyda aliga rizq bo'ladi degan xalq maqolimiz bor. Men avvalo aytmoqchimanki, birinchi navbatda bugungi kelajak avlod mamlakatimiz tili bo'lgan davlat tilini o'zlashtirayotganligi quvonchli holat. Avvalo bizga tarjimonni keragi zarurati yo'q. Qirg'iz tili va o'zbek tili bir-birlariga qardosh va jondosh tillar. Biz tilmoshsiz, tarjimonsiz bir-birlarimizni tushunamiz. Shu o'rinda men bir narsani, quvonchli narsani aytamanki, Alisher Navoiy hazratlariga bag'ishlangan tadbirimizda an'anaviy tarzda har yili qirg'iz tili maktabi bo'lgan Navoiy maktabidan o'quvchilar kelib qatnashib, Navoiy g'azallaridan o'qiraydi. Ana shunday tadbirlarni hamkorlikda o'tkizsak, yana foydadan xoli bo'lmas edi. Rahmat tashrifingiz uchun vaqt ajratib, iltimosimizni yerda qoldirmasdan kelib bergan uchun sizlarga katta rahmat, chuqur minnatdorchilik bildiramiz. Salomat bo'linglar va kelasi dasturlarimiz yana sizlar bilan uchrashamiz degan umiddamiz. Omon bo'linglar. Salomat. Qadrli muxlislar, Munavvar kun dasturini intimoq.kg saytiga kirib ko'rsangiz ham bo'ladi. Shuningdek, diyorimizda bo'layotgan yangiliklardan ham voqif bo'lishingiz mumkin. Shuning bilan bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. Kelasi ko'rsatuvda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.